Qatimga qarayapsan. Tushunmadim. Qatimga qarayapsan dog'im. Qaraydigan joying ham yo'q-u. 1200. 1200 nima narxi? Telefonda narxi. 1200 lik telefon emas u bu. 15 u bu. Mana bunaqa 17 ta tutib olganingiz ham boshqa gap edi. Bu ideal bo'lib 17 ta qoladi. narxini 1200 desangiz ham boshqa gap edi. Ideal holati bu dog'im aka. Yangi pochka ochganman o'zim. Yo'nkishda ham. Hop, necha pulga berasiz? Taqalgan aka. Yo'q, Taqalgan. bo'lmaydi u. Sal kelishtirib bering. So'z gapiringchi. 700. Yerga urib tashlayapsiz mahalladagi bolalar ishonmayapsiz. 1200. Yo'q. Aka, 1100 qilib beraman. Bo'ldi, taqalgan. Menga qarang, 700 dollar beraman, olib ketaman. Men siz bilan bu yerga urushishga kelmadim. Xo'p, siz telefonda boshqacha gaplashyotgandingiz men bilan. Hop, siz вообще boshqacha gaplashdingiz, kelishtirib beraman, u yoq bu yoq deyapsiz, Bo'ldi, dersklashib 1100 ketyapsiz. Aka, taqalgani 1000 bo'ldi. 800 beraman. 1000. 800. Yo'q aka. Batareykasi 100 ekan, 800 ga olma. Ish qilib halolmi? Ochib ko'ring, tekshirib oling. Aka, 1000 taqilgani dog'im. Baraka. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Ideal korobkadan o'zim ochganman. Hop, Akkumulyatori 100 turibdi shundoq. 850 bo'ladimi? Aka, taqilgani. Undan yog'iga ola olmayman. Bo'ldi aka, unda kelisha olmadik biz siz bilan. Yo'q, e. Shunaqa. O'z telefoningizni Aka, to'xtab bering. Вообще shubhali ko'rinyapsiz, o'g'irlab kelmayapsizmi? O'g'irlaydigan qizga o'xshaymanmi? Shubhalisiz-da, Состоятельный cho'ta. oiladanman man. Rostdanmi? Shunaqa. Bo'ldi, bo'ladimi 850? Aka, 1000 taqilgan dog'man. Bu 900 qilib bering. 900 otdingiz hozir. 850 bo'lsa olaman. Aka, 900. Yo'q, 850. Yo'q. Menga qarang, Aka, ideal 850. telefon bera olmayman sizga hozir. Yo'q, bering, 850 bo'lsa olaman. Baraka. Rozimisiz? Roziman. Bo'ldi. 17 qilib berasiz faqat. Men bo'ladimi? Ehtiyot bo'lishing, Idealmisiz? tushirib yubormang yana. Mendan qimmat turadimi? Qiz bola bu. Ideal bu. Ha, Ha, Yangi. yangi. Bo'ldi, bo'ladi aka. Bo'ladimi? Baraka. Tekshirib oling. Bo'ldi.